2023 yil 7-iyul kuni Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati navbatchilik qismi tomonidan Toshkent shahrida Malibu rusumli avtomobilning old va orqa tomonidagi davlat raqam belgisi yechib o'g'irlab ketilganligi, mazkur qing'irishda Lacetti rusumli 01L675BS davlat raqam belgili avtomobil haydovchisi gumonlanayotganligi haqidagi xabar yo'l patrul xizmati xodimlariga yetkazilgan. Shu kuni Qamchiq dovonida joylashgan Namangan yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan 01L675BS davlat raqam belgili Lacetti rusumli avtomobil to'xtatilgan. Xolis va guvohlar ishtirokidagi tekshiruv davomida avtomobilning salonidan, haydovchi o'rindig'i ostidan Malibu avtomobiliga tegishli bo'lgan bir juft 01Z444MB davlat raqam belgisi topilgan. Bilmayman, ko'chada turgan, nega olib qo'ydim? Mana xolisda ko'rdingmi? Holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, 20 yoshli haydovchi va uning boshqaruvidagi avtomobil hamda salondan topilgan davlat raqam belgisi Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlariga topshirilgan.